millat parokanda bo'ldi. Tomirlar g'azardob to'ldi. Qorunlarimiz to'qu, ma'orif ochdi o'ldi. Davrdosh bor, davradosh bor, darddosh odamlar anqo. Aza chog'i yalla bo'ldi. Qaro sochlar malla bo'ldi. Paytavalar salla bo'ldi. İlimsizlik kalxatlari bulbullarning ko'zin o'ydi. Nimaga? Sabab shuki, ahli millat Navoiy o'qimay qo'ydi. Shammayi ishorim bor. Bugun siz ahli donishga g'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyni nedir sabab unutg'oni. Bu akaxon kim o'zi? Buncha tushunarsiz so'zi. Bu kishi er ziyolisi. So'zlarini ma'nosi Navoiyni unutishga nima sabab bo'ldi dedi. Shu ham gap menda. Navoiy nomini qayta abadiylashtirmoq kerak. Shu fikrning yuzasida kimda qanday taklif, tilak bo'lsa qani aytavering. Quloqlarim sizda mening. Manda bitta taklif bor. Navoiyni rasmini soqqaga bosish kerak. Bobomizni xotirlab soqqani bosish kerak. Ha, men ham fikr bildiray. Ashoshbay turing, Boltavoy. Oldin biz gapiraylik. Domillo, izin bering. Yoshlarga yo'l beraylik. Ha, gapirsinchi, ko'raylik. Ko'rib hayron qolaylik. Katta-katta bannerlarga Navoiyni rasmlarini ilaylik, keyin kitoblarga ko'proq suratlarini bosaylik. Futbolka va hudiylarga g'azallarini yozaylik. Tadbirkorlik bo'ladi ham, hamda o'chmas xotira. Yevropani brendiga solishi mumkin soya. O, yaxshi biznes g'oya. Bu tadbirlar ma'rifga qila olmaydi kifoya. Domillo, ne fikrsizda? Qo'rqmay bayon qiling bizga. Ha, biz hali bilmabsizda. Domilla emas, Oldiyevmiz. Professor Oldiyev. Taklif. Navoiy tug'ilgan kunni har yil nishonlaymiz, to'g'rimi? 14-fevralda. 9-da-ku. Sharmanda. Xullas, Navoiy tug'ilgan kunni hamda vafot etgan kunni bayram qilib nishonlasak. Shu yusinda xotirlasak, el-yurtga oshlar berib, onglariga muhrlasak. Devzira qo'ling o'rgilsin-da, o'ldirsa osh o'ldirsin-da. O'ldiradi bir kuni osh. Tug'ilish osh, yashash ham osh. Ta'lim, ilm, mafkura osh, pinxona osh, oshkora osh, o'ngim ham osh, so'lim ham osh, so'nggi manzil o'lim ham osh. Ma'rifatga qo'shilmas bosh. İlim desa chimirsak qosh, bilganimiz to'y, bazm, osh. Navoiyni xotirlashga jig'ildonning daxli yo'qdir. Nafs qulining juganlangan buzoqdan hech farqi yo'qdir. Mening ham bir taklifim bor. Agar sizga ma'qul kelsa, yosh onalar go'daklarga Navoiydan alla aitsa, g'azallarni o'qisalar, kuylasalar ruboiyni, beshikdagi o'g'il qizlar tinglasalar Navoiyni. Ma'naviyatning gul bog'iga urug' tushgan palla bo'lar. Bu xirgoyi g'aflat emas, uyg'otguvchi alla bo'lar. Jism uyqu ichra seldir, ruhga ilm baralla bo'lar. Yetar bo'lsa pul bilan emas, ilm yetgan marra bo'lar. Erkin Vohid aytganidek, bug'doy to'la g'alla bo'lar. Navoiyning nasliman deb ovozi baralla bo'lar. Otangizga rahmat inim, Alloh yana bersin bilim. Navoiyning navolari qalblarda topmasin tinim. Kutubxona to'lib ketsin, sig'may ketsin ilm, ziyo, jaholatdan. Nurga qoching, derazani kengroq oching, tashqariga chiqsin doza havo. Navoiyni o'qisak xo'p, shudir ayni muddao. Dandonini qayrab turgan illatlarga shuldir jazo. Ko'ngillarni uyg'otaylik Navoiyla berib oro. So'z sultonin asarlari ahli vatan xazinasidir. Millatni uyg'otmoq uyg'onganlar vazifasidir. Siz Navoiyni qachon o'qiysiz? Qachon o'qiysiz? Qachon o'qiysiz? Qachon o'qiysiz? Qachon o'qiysiz?